Assalamualaikum. Men sizlarga hozir yangi yerdagini aytib beraman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Bir o'rmon, o'rmon eski bo'lib turgan joyda chiroyli g'ishli chiroylilar qilayotgan ekan. Bu gapni sinfdoshimiz Xushitbek topib keldi. Va hamma sinfdoshlar uni ora boshladi. Kimlar deding, qanaqa uylar, kim yashaydi ularda? Deb savol berdi. Shu tarzda orfaga kirib qolibdi va ularning savoliga savol bilan javob beribdi. Bu uylar qishlog'imizniki. Sizniki ham bizniki ham. Gap bunday. Endi kimning bo'sh vaqti bo'lsa, ularga o'tib yordam bersin debdi. Shu kundan boshlab Xushitbek sinfdoshlari bilan darsdan bo'sh vaqtlari Akmal akaga yordam berishga bo'libdi. Akmal aka juda xursand bo'libdi va gapiribdi. Sizlar endi ishchilarimizga g'isht, sement va qum tashishga yordam berasizlar. Bu uy qishloqniki, ham bizniki ham debdi. Shundan keyin bolalar ishga kirishibdi. Har kuni kelib darsdan bo'sh vaqtlari qilibdi. Yoz bo'yi uylar qurilibdi va uylar yosh oilalarga berilibdi. Bir kuni Orif aka Xushitbekka juda yaxshi gap yetaklab keldi. Keyin bo'lsa ularga ham yangi uylardan biri berilibdi. Chunki ular ham yosh oilalar sifatiga kirar ekan. Xushitbek esa juda mehnatidan juda xursand bo'lib va mehnat qilganini juda qadrlabdi. Va shundan keyin ertagimiz tugadi.